Samarqandga sizlar taksi chaqiruvmidinglar? Ha, shunday. Kim ketadi? Akam bilan Kinayim. Kenayin? Qani? Akamni yaqini yaxshi ko'rgan qizlar tashlab ketuvdi. O'shandan beri ko'z oldlaridan ketmayapti o'sha qiz. Shunga nima desalar xo'p deb ishonib turing, maylimi? Bo'ldi, his qilamiz. Borgandan keyin ikki kishining pulini beradi. Bo'ldi. Keling, akajon. Kenayin o'tiradimi? Ha, birinchi kelinayim o'tirsin. Marhamat. O'tir, Nargiza. Sumkangni ber, bagajga qo'yaman. Bo'l. Bagajga ochib yuboring, sumkani qo'ying. Og'ir emasmi? Yo'q, normal. Kel, jonim, oyog'imga boshingni qo'y, mazza qilib ketasan, jonim. Ke, ke, ke. Nima qarayapsiz mani qizimga, aka? Yo, oldingizga qarang a. Man roshqim yomon. Ya mani yog'imni qashi. Aka, mashinani to'xtatib yuboring. Keliningizni ko'ngli aynayapti-da, to'xtatib yuboring. Asta, asta, kuchanma, kuchanma. O'zi bu uzoq yo'lga bo'lmaydi-da, qusgisi keladi. Bo'ladi. Ketdik, aka. Mana. Tur. Qani? Mana kelyapti. Aka, mashinani to'xtatib yuboring. Nimaga? Keliningiz tualetga kirib chiqsin. Kenayin qachon keladi, aka? Men bilmayman, ichib o'tayotganida. Aka, bu qanaqa taksi? Bilmaysizmi? Ro'zogo taksi-ku. Nima ishlar orqaga 2 kishi olasizlar? Hamma taksi 3 kishi oladi-ku. Biz shu klientlarni o'ylagan holda orqaga 2 kishi, oldiga 1 kishi olamiz. Mazza qilib ketish kerak-ku. Sizlar uydan olib ketasizlarmi? Aka, biz xohlagan joyingizdan olib, xohlagan joyingizga tashlab qo'yamiz. Toshkentdan viloyatga, viloyatdan Toshkentga ham olib borib qo'yaveramiz. Sharoit qilib qo'yganmiz. Faqat ketish kerak. Yana keldi Nargiza, keldi. Keldimi? Ha, keldi. Qo'lingni yuvdingmi, jonim? Yaxshi. Bo'ldi, o'tirdi, hayda. Haydaymi? Eshikni ochmasdan kirdimi? Sen o'zi. Shunday qiladi, ha. Hayda. Hozir. Polvon aka? Ha. Shunday keliningiz bilan joyingizni almashtirib oling. Nimaga? Shu oldinda o'tirib ketsin, Instagramga istoriya olmoqchida. Mayli, mayli. Ana aka, manzilga ham kelib oldik. Qalay, maza qilib keldinglarmi? Gap yo'q, Rizogo zo'r ekan lekin. Zo'rda, endi pulini to'laysizlarmi, bering. Pulni Nargiza to'laydi. Qanaqa qilib? Nimaga to'lamaysan? To'laysan, oldinda o'tirgan to'laydi deganmidik? Davay to'la. Ya aka, prikol qilmang, kim to'laydi pulini? A bizda shunaqa odat bor, kim oldinda o'tirgan bo'lsa o'sha to'laydi. To'la, muje, gapingda tur endi, davay. Yo, Nargiza qanaqa qilib to'laydi hozir menga, aka? Qanday to'laysan? Ha, kartangizga tashlar ekan, karta nomeringizni aytsangiz tashlab yuboradi. Ya bu aldamaydi bu, mujik bu. 8600 yozing. Jiyan. Assalomu alaykum, tog'a. Jiyan, shu 2 kunga Toshkentga kelgandik. Shu agar og'irligimiz tegmasa, sanikida tursak bo'ladimi? Bu nima deganingiz, tog'a? Bir kelib qopsiz-da. Keling, kiring. Men kiring. O, baxtiyor. Dahshat kuyingiz, ha, tog'a? Yomon uyalaman. Xo'p. Jiyan. Nima deyapti jiyanlar? Shu agar og'irligimiz tushmasa, shu jiyanlaringni bir archaga olib chiq. Ya olib chiqaman, tog'a, bu nima deganingiz? Lekin pulimiz yo'q. Men sizdan pul so'ramadim-ku, bir mehmon qilibman-da jiyanlar. Archaga boramizmi? Boramiz. To'xta, men tursigini kiyib olmay. Qo'y jinni, qo'y jinni. Yo'qdimi, tog'a? Rahmat, jiyan. Voy o'lay. Aylanaymi? Ayling bu supermarket, tog'a. Jiyan, agar og'irligimiz tegmasa, mana shu yerda yangi yilga bozorlik qilib ber bizga. Mayli, tog'a. Pulimiz yo'q lekin. Men sizdan pul so'ramayapman-ku, tog'a. Olib ketayinga. Ya uni qo'yacağım. Uni qo'y. Ye, bu katta bozormi, jiyan? Davay, davay. Ol, любой narsa ol. Jiyan, og'irligimiz tegmayaptimi? Yo'q, tog'a. Ol. Men avtomat. Moshincha, men moshin. Men ol. Jiyan, og'irligimiz tegmayaptimi? Yasha. Davay, un ol. Bir qop un ol. Jiyan, bu go'shtlar svejimi? Sveji, tog'a. Aylin supermarketda molni Qashqadaryodan olib kelib o'zlari so'yishadi. Yo'q, meshli go'shtlarmi? Ha. Davay, 10 kilo biqim bersin, 10 kilo laqim bersin, tandir qilamiz. Og'irligimiz tegmayaptimi, jiyan? Yo'q. Dada, ana qo'ydan uni ustidan ham bersin. Shashlik qilamiz, ha? Zo'r keladi. Dada, otniki bor ekan. Taxir, yo'q, qo'yniki otniki. Yo'g'imi? Yo'q, otniki. Bor ekan-ku. Jiyan, mana uni qara. Jiyan, bu yoqda narxlar muncha arzon, bizda mahallani bozoridan ham arzon-ku. Narxlari arzon, shunga qaramay yangi yilga har bitta mahsulotga skidka beryapti bular. Bu joy nomi nima deyiladi? Men qo'shnilarga ham aytay. Sergeli B6 Aylin supermarketi. Gap yo'q, o'g'irligimiz tushmayaptimi, jiyan? Tushmaydi, nima tushish kerak? Nima tushish kerak? Tavba qildim. Nima olay yana? Bos, bos, hamma narsa ol, foydalan. Nechi pul bo'pti? Tog'a, nima qilyapsiz? To'y qilyapsizmi? Nimalar olib tashladingiz? Og'irligimiz tushyaptimi, jiyan? Bo'ldi, ketamiz, bo'ldi. Ha, endi og'irlik tushmayapti, bu darajada qilmaydi-ku. Jiyan, bo'pti. Oxirgi pul. Sizlar boringlar, ana yoqqa bor. Bor. Agar og'irligim tushmasa, oxirgi iltimosim. Bitta massajga olib bor. Nima dedi ovoz dada? Nima dedi anu? O'zgaribdimi? Bu shaharga kelib o'zgaribdi. Tog'asiga shunday dedi, ha, tog'asiga. Nima dedi o'zi? Marmelad so'radi, marmelad olib ber deyapman, 5000 ga desam, yo'q, deb ketyapti. Dilbari roza, Dilbari roza.